Salom do'stlar. Bugungi videomizda biz 12 замков o'ynaymiz. O'sha o'yinni nomi sizlarni eslaringizdan chiqib ketishi mumkin. Daftar yo ruchka, daftar yo qog'ozga yozib olinglar. 12 замков. Va u qiziqarli, foydali. Hozir qani birinchi oshqovoqlarni olamiz. Bu miyasini olamizga. Miya olib turib, zombiga miya tiqib turib yopamizga. Qalit berar ekan, oshqovoq olamiz. Bu nima qilish kerak? Bum bum 4 5. Yaxshi, hozir bitta bo'tga, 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 bo'tga. Ofarin. Eshitdik. Va ana ketyapmiz. Shamni yoqib olamizda, yoqamiz. Ana. Bu videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun albatta like bosib qo'ying. 25 ta like va uning ikkinchi qismi. Ochdik, yaxshi. 8. Hozir bular nima kerakligi bilmayman. What? Evet. Yaxshi, tortmalarni qitiqlaymiz. Faqat shunaqalar tushdimi? Qaychi bilan bo'tdi. Yaxshi, kalchalarni olib olganimizdan keyin bo'tni tushiramiz. Uy, yaxshi. Endi ko'zlar. Tapa ovozi baland deyman. Endi birinchi bo'tga bu ko'z. Bu ko'z bo'tga, qizil ko'z. Yaxshi, bang, bung, bang. Mos keldi. Bunday, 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 bunday. Bunga mos keldi, bunga mos keldi. Bang, bang, bung. Bo'ldi ana. Yechilmadimi? Mana tur. Ha. O'q, o'q. Hozir joylanishini noturibmiz. Ana. Yaxshi, kalit. Va 11cha bilan mana buni ochamizmi? Qani hozir mana. Yaxshi, o'zi birinchi leveldan qochdik. Shuni ikkinchi qismi chiqishi uchun boya aytganimdek 25 ta like va ikkinchi qism albatta chiqadi. Давайте hamma narsani yig'dik deb umiddorman. Qani? Pushti, yashil, qora, ko'k bo'limi, qizil. Qandaydir rang va sabz rang. Bo'ldimi? Hozir bu ikkitani topib tashlayman. Bu turarda yo'q, bu turarda, bittacha, bu turarda ham yo'q. Hozir endi taroziga qo'yib tashlaymiz. Bang, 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 bang. Yaxshi, ana pushti qarildi. Voy, ochil. Hozir endi 3, 38, 38 necha edi? Hozir necha edi? 38, 17. Topib tashladik. Ha, mana bu yerdan tusharkanda kalit degan bala qadam. O tepaga bunday, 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 babarang, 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 bubarang, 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 bubarang. Ana. Osongina bu o'yinlar. Sizlar ham agar albatta o'tkazinglar va bilinglar. Hozir bu yerda raqamlar bor. 4, yashil 4 ekan. Shu bilan hozir net. Vay. Ana bu yashil 4 ekan. Endi qo'g'irchoq. Bitta. Ha. Sabzirang. 8 ekan. Yaxshi. Ha, boshqalarchi. Ha. Ko'k 6 ekan. Shu bilan hozir yechildi. Bo'ldi. Arra bu kerakmi yo bolta kerakmi? Ha, ana. Endi cho'paman. Sen yap yalang'ochsan, quyosh seni isitib qo'ymaydimi? Qorartib qo'ymaydimi? Ha, mayli, o'zing bilasan. Ustingga kiyim kiyib oladi. Achali. Ana. Bo'pti, qanim nihoyatda chiqibdi. Quyosh ko'rib hayron qolibdi. Ana, aytdim-ku, kuydirib qo'yasan deb. Ha, ana. Hozir ferma. Mana shu o'yinni o'ynamoqchi bo'lsam, sizlar 25 ta like yig'inglar, shu o'yinni o'ynayman. Albatta. Go. Xayr, salomat bo'linglar.